ko'chada tirikchiligini faqat sadaqa bilan o'tkazadigan insonlarga sadaqa bermaslik kerakligi haqida bilaman lekin chindan ham nochor bo'la turib pul bersangiz olmaydigan tanishlarim bor ularga sadaqa bersam g'ururi yo'l qo'ymaydi men sadaqani kimga berishim kerak albatta sadaqa berish baxtidan mahrum emassiz sadaqa berish uchun eshiklar ochiq sharoitlar ko'p yo'lda haddidan oshib surbetlik qilib o'zining ehtiyoji bo'lmasa ham tilanchilik qilib yurishga shariatimiz ham sadaqa berish kerak emasligini aytganligini o'sha şey siz o'zingiz avval eslab o'tgan dasturda aytib o'tgan edik endi ba'zi bir kishilar uyalib olmayotganlar bo'lsa u ularning iffatidan o'zlariga havola narsa lekin sadaqa beraman degan odamlarni imkonlari juda ham ko'p o'sha muhtoj kishilardan uyalmasdan oladiganlar ham bor yetimxonalar bor muhtojlarni uylari bor nogironlar ko'p ko'zi ojizlar ko'p shunga o'xshash yana ko'pgina xayri sadaqa qilish ma'nosida ochib qo'yilgan muassasalar bor e, mana bu taraflarga murojaat qilish yoki mana shu xayri sadaqa ishlari bilan shug'ullanib haqdorlarni savobi ko'proq joylarni yaxshi biladigan kishilarimiz ham ko'p ulardan maslahatlashib sadaqa bersa nihoyatda yaxshi bo'ladi albatta har bir kishi o'zining sadaqasini o'z joyiga yetib borishi va undan to'la hosil bo'ladigan savobdan bahramand bo'lish umidi bor buning uchun so'rab surishtirib haqiqiy joyiga berish imkoni juda ham ko'p